Barchaga assalomu alaykum azobini chaqirib kanalimizning mehmonlari sizlar bilan akam bo'lasiz mutlaqo bepul mutlaqo bisplatni o'yinga Bu o'yin jigarlar sizlar uchun nima qilish kerak? Kanalga obuna bo'lish kerak. Bir dona like, bir dona kommentariya Apisaniyaga kommentariyaga zakribit qilingan ekranga ham chiqadi. Shu Telegram kanalimizni yangi yilgacha 1-chi chislogacha 50 ming obunachiga yetkazamiz. 1 million rubli bir dona iPhone bisplatna mutlaqo bepul sizlar uchun. Barchaga omad tilayman. Gaz.